aka-ukalar, gruppadagi kanalga ishqibozlari, sizlarni yaqinlashib kelayotgan yangi yil bilan chin-ko'ngildan tabriklayman. Sizlarni 25-yilda kimdir orzu-havasiga yetmaganlar 26-yilda hammasiniki niyati amalga oshsin. Yangi yilingiz bilan oilangizda tinch, totuv, yo'qotishlar bo'lmasin. Faqatgina yaxshi qushlarni olib, o'rgatib, yaxshi kunlarda oldingizni qilib, bir-birimizni parhezga qilib, mana shunaqa davrlarga o'taylik. Kimdir bizlarni ko'ra olmasa, o'sha ko'ra olmaganlarni ko'zini yumsin, ko'rolmaganlar. Ko'rolmaganlar ko'zini yumsinlar. qarang o'qsin, 26-yil ham hammamizga omadli ketsin. Hamma oyda zo'r qushlar chiqsin. Butun O'zbekistonni hamma kim bizani tanidi, tanigan, tanimaganlari hammani tabriklaymiz. Kelayotgan 2026-yil bilan mana bugun Samarqand klub a'zolari yig'ildi. Nima deymiz yana? Hammaga omad. Bo'ldi.